Moskovski nomlarimizni ham qo'yamiz, Rossiyski nomlarimizni ham qo'yamiz aziz do'stlar. Tanlovlarda shubhamaylar, bizga juda ham ko'p murojaatlar bo'lyapti. Aldamaysizlarmi? Albergonlarga kelsanglar aldanib qolasizlar aziz do'stlar. Shuning uchun Primoy mahsulotimiz tomonidan qo'yilgan O'z avtotrans ofitsialni avtobusni Kazan nomlarini ekranga qo'yib qo'yamiz aziz do'stlar. Bemalol Moskvaga pasapkamiz boshlandi. Kansaner ishlaydi mana. Televizorimiz bor, hozir ham qo'yiladi. Qazaverlar. Hojatxonamiz bor. Avtobus ishlaydi. Televizorlarimiz bor. Toshkentdan Moskvaga adashmaylar, her günü reisimiz var.